Go, go, go. Deysizmi, cho'pon qo'yin boqib yursin deysizmi, dehqonning bolasi o'qimasinmi? Hech kim tug'ilmaydi shifokor bo'lib, osmondan tushmaydi tadbirkor bo'lib, yomg'ir yog'ishidan umidvor bo'lib, dehqonning bolasi o'qimasinmi? Qishloqdan advokat chiqmasin nega? Farrosh ayol olim tug'masin nega? Ota bobolarim kasbi shu deya, dehqonning bolasi o'qimasinmi? Qancha xo'sh ovozlar yashar tog'larda, qarg'alar sayrashib yurgan cho'llarda, shaharda nufuzli oliygohlarda dehqonning bolasi o'qimasinmi? Deymizu, hammasi birdayin ishda. Chet elda yurmish zax qurilishda, kuzda hosil terib cho'zilib qishda dehqonning bolasi o'qimasinmi? Boyning bolasi der hokim bo'laman. Gohida o'ylasam sokin bo'laman, agar o'qimasam men kim bo'laman? Dehqonning bolasi.